Bu videoroligimiz qayoqda pul topar yük mashinalar bor ekan deb izlab yurgan akalarimiz uchun bugun sizlar bilan ushbu texnikalarimizning narxi va qisqacha obzor bilan tanishtirib o'tamiz. Qani bo'lmasam ketdi. 10 ming dollarga texnika ko'rganmisizlar? To'g'ri, men ham ko'rmaganman, lekin mana orqamda turgan Shakman 53000 Bartovoy texnikasining narxi 41500 dollar, 7,5 metrligining narxi, 9 metrligining narxi bo'lsa 43000 dollar. Ko'rib turganingizdek, mashinamizda 270 ta ot kuchi bor. Salon qismiga kelsak, salon qismi shopirlar uchun juda udobni qilib ishlangan. Ko'rishingiz mumkin, bu yerda konditsioner, gidravlika rul. Sizenalari ham gidravlika bo'ladi, bemalol chuqurlarga tushganda chuqurni sezmasdan o'tib ketaverasizlar. Bu Shakman 53000 texnikamizning 9 metrli varianti, shu boy aytganimda 270 ta ot kuchi bor, lekin buni 7,5 metrli variantida 240 ta ot kuchi bo'ladi. Xo'p, buni diskasiga keladigan bo'lsak, diskasining razmeri 22,5. Baloni juda shiroki bo'lgani uchun umuman chuqurlarni sezmaydi. O'zbekistonda eng ko'p pul topadigan Shakman 53000 tentovkasi, bu 7,5 metrli varianti, bunda 240 ta ot kuchi bo'ladi. Xo'p, bunda bemalol kuniga jaq 100 dollar, jaq deb 200 dollar ham topishsangiz bo'ladi. Salon qismiga keladigan bo'lsak, salon qismi juda ham udobni qilib ishlangan, gidravlik rul, sidenalari ham yumshoq, mamnaqa villurga o'xshagan materialdan qilingan. Xo'p, nima qulaylik bor? Qulayliklarga keladigan bo'lsa, bunaqa konditsioner, bunaqa mashina haydaydigan okalarimiz uchun obязательно kerak bunaqa konditsioner, bunaqa issiq kunda bunaqa qorayib, isib ketmas, terlab ketmasligi uchun bu yerda o'zini shtorkasi, ya'ni pardalar uchun ham joy qoldirib ketilgan. Keyin undan tashqari bu yerda ko'rishingiz mumkin, bir kishilik spalni kechqurun uxlab qolganda yoki ko'z ketib qolganda bemalol mashaqqa yotib, massani berib yuborsangiz ham bo'ladi. Undan tashqari mashinamizda mana bunaqa ko'rishingiz mumkin, uzoq yo'lga ketayotganda bu yerga bemalol kiyim, sochu yoki yana o'zingizga kerakli bo'lgan narsalarni olib ketsangiz bo'ladi. Yana bu yerda kolonka ham xuddi bir Tesla'nikiga o'xshagan Bower Wilkins'ga bo'ladi. Yana bitta eng kerakli narsa ko'rishingiz mumkin, bu yerda monitor bor. Monitorda bemalol musiqa eshitasizlar, Bluetooth ulaysizlar, radio, payda kino ko'rsangizlar ham bo'ladi. Bu Shakman 53000 tentovkamizning narxi 41500 dollar. Endi uzoqlashmagan holda keyingi texnikamizga o'tamiz. Hech hayotingizda balonli uy ko'rganmisizlar? Mana sizlarga bir kishilik, bitta spalnili balonli uy. Buni narxi 38500 dollar. Ot kuchiga keladigan bo'lsak, bunda 260 ot kuchi, uzunligi 7,5 metr. Buni barcha rasxoti, rastamochka MDS xarajatlari bilan hisoblaganda bor yo'g'i 38500. Da, o'sha eshitganlaringizdek, bor yo'g'i 38500. Bu mashinamizning saloniga keladigan bo'lsangiz, saloni ham vashudobni to'g'risi Shakmannikidan ancha farq qilar ekan. Mana ularni ko'rishingiz mumkin. Kojiga o'xshatib tikilgan, lekin yumshoq plastik abyoqlari bo'lsa, akvaprintga o'xshagan. Yo'q, akvaprint yo'q, bu laminat, to'g'risi anig'ini bilmadim. Bu yog'i keladigan bo'lsa, men hamdan boshda xaladilnik deb o'yladim, lekin bu yerda dokument solish uchun joy ekan. Bu yerda ikkita podstakanchik, pepinitsasi ham o'zida chiqadi. Bu yerda menimcha katta-katta baklash kelami yoki ani yong'inga xavfs, yong'in o'chirish uchun, xavfsizlik uchun ani qizil narsa bo'ladi, o'sha narsa qo'yib qo'yilgan deb o'yladim. Mana buni tepaga ko'tarsa bo'lsa kerak menimcha. Tepaga ko'tarsanglar yana bitta sidena bo'ladi. Orqasida bemalol uxlash uchun joy ham bor. Keyingi texnikamizga keladigan bo'lsak, Shakman 53000 shtorkali varianti. Bu nimaga shtorka deyilishining sababi tepasi ochiladi. Bunga bemalol noqulay yoki o'zidan baland bo'lgan yuklarni bemalol ortsangiz ham bo'ladi. Tepasida shtorkasi avtomatikski bo'ladi. Buni ham ko'rishingiz mumkin. 240 ta ot kuchi bo'ladi bu 7,5 metrli varianti. Buni narxi 44500 dollar. Buni 9 metrli varianti ham bor. Uni narxi 46500 dollar. Diska razmeri keladigan bo'lsa, diska razmeri ham shu boy aytganimizdek 22,5. Balonlari ham qalin, chuqur sezmaydi. Bu yoqqa bemalol gaz o'rnatsangiz ham bo'ladi. Agar bizani gaz servislarimizda gaz o'rnatsangiz, 6 oy yoki 50000 kilometrgacha garantiya beriladi. Agar boshqa gaz servislarda o'rnatsangiz, garantiya bekor qilinadi. Hozir mana mana shu pastda ekraningizda gaz servisimizning nomerini yozib qoldiraman. O'sha yoqqa bemalol murojaat qilib, gaz o'rnatsangiz bo'ladi. Endi bo'lsa, keng texnikamizdan ko'rib chiqamiz. Mana bu Shakman 53000 shtorkali variantini ko'rishingiz mumkin. Bu O'zbekiston bo'yicha yagona, faqat China Motors'da bor. Xo'p, buni nimasi yagona deyishingiz mumkin. Buni xohlasanglar yukka o'ng tomonidan, xohlasanglar chap tomonidan ortsangiz bo'ladi. Chunki buni ikkala yoni ham ochiladi. Bu yerda bemalol tariladi yuk olib kelib, ortsangiz bo'ladi. Bu juda ham katta qulaylik yaratadi. Undan tashqari tepadagi shtorkasi ham avtomatikki tarzda ochiladi. O'ziga noqulay, o'zidan baland bo'lgan yuklarni ham bemalol bunga ortsangiz bo'ladi. Narx masalasiga keladigan bo'lsak, bu 7,5 metrli varianti 46500 dollar. Hali 9 metrli variantini olib kelganimiz yo'q. Xudo xolisa, unisini ham olib kelamiz. Boyagi Shakmanlarga o'xshab, bunda ham 240 ta ot kuchi bor. Balonlarini soni bunda 10 ta, yana pastda bitta zapaska baloni ham bor. Undan tashqari bu yerda zavodskoy kamera bilan jihozlangan.
yana bitta plus tarafi mashinani. Mana bunaqa agar bitta mashinaga yukingiz sig'may qolsa, yana bitta bu yerdan furgon olib kelib ulasangiz bo'ladi. Ulash uchun mana bunaqa nima trigovich deydimi, buni qozov deydimi, shunaqa narsasi ham o'zi zavodskoy qo'shilib kelgan. Okay, okay. Bo'ladi. Ano Amerikadagi traktorlar orzu qiladi, minishni orzu qiladigan traktor qaysi bilasizlarmi? Yo'q, bilmayman. Hozir ko'rsataman, yuring. Mana o'sha Shakman L3000 furgoni, buni o'sha hamma Amerikadagi traktorlar orzu qilishadi buni minishni. Buni narxiga keladigan bo'lsa, 7.5 metrlik varianti $42,000, 9 metrlik varianti $44,000 tashkil qiladi. Bu 9 metrlik varianti bunda 270 ta ot kuchi bo'ladi. Xuddi boyagi Shakmanlarnikiga o'xshab, bunda ham bitta spanli bo'ladi. Balonlarning razmeri bir xil, balon soni ham 10 ta bo'ladi. Bunga ham bemalol metan o'rnatsa, gaz o'rnatsanglar bo'ladi. Hozir O'zbekistonda nima ko'p, qurilish ko'p. Mana yana bitta qurilishga aralashmoqchi bo'lgan biznesmenlar uchun yana bitta biznes taklif. Shakman X3000 mikser texnikasi, bu bilan siz kuniga $300 $800 bemalol pul ishlasangiz bo'ladi. Sochim yaxshimi? Qilib. 1 2 3 ketdi. Tashqi dizayniga keladigan bo'lsak, tashqi dizayni ham takoy derski turibdi, odamni qo'rqitib tashayapti. Faralari ham takoy chiroyli qilib ishlangan. Xo'p, mashinamizda bunda ot kuchi ko'proq, 380 ta ot kuchi bor. Balonlarning razmeriga keladigan bo'lsak, diskasining razmeri R20, lekin baloni juda ham shiroki, bu ham shu boy aytganimizda chuqur umuman sezmaydi. Narxi masalasiga keladigan bo'lsak, 73000. Hozir ko'rsatgan barcha texnikalarimga gaz o'rnatsa bo'ladi. Undan tashqari kompaniya tomonidan har bitta texnika uchun 1 yillik kafolati ham bor. Hozir ko'rsatgan texnikalarim hammasi nalishda turibdi. Xarid qilishga shoshilib qolinglar. Batafsil ma'lumotni mana shu ekraningizda ko'rinib turgan nomerlarga telefon qilib bilib olsangiz bo'ladi. Obuna bo'lishni unutmanglar. Kuzatishda davom etinglar. China Motors orzularimizga birgalikda erishamiz.